Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Tigo birinchi jamoasi mana sizlar uchun eng arzon Tigo, Matiz avtomashinalarini to'plaganmiz. Xudo xohlasa, bugun soat 20:00da Mustang hamda Tigo brend YouTube kanallariga to'liq обзор larni joylaymiz. O'tib bemalol ko'rishinglar mumkin. Ekranda raqamlarni qoldiramiz. To'liq ma'lumot uchun ekranda raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Uylarga yetkazib beramiz. Toshkent, Jizzax, Samarqand viloyatlariga kelishilgan holatlarda olib beramiz. Kimga bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. 24/7 aloqadamiz. Xudo xohlasa, kelmoqchi bo'lganlarga to'liq lokatsiyalar tashlab beramiz. Manzilimiz Andijon shahar, Hakanda, Hakan City дом larini yonida mana. Bemalol kelib, mashinalarni ko'rib, yoqtirganinglarni bariga qilaveramiz. Ushbu avto